Qayta ishga tushirish 2.0. O'zbekistonda keng ko'lamli yo'l harakati qoidalari qayta ishga tushirilmoqda. Endi yil davomida birinchi marta arzimagan qoidabuzarlik uchun haydovchilarga jarima solinmaydi, faqat ma'muriy ogohlantirish belgilanadi. Bundan tashqari, kameralar yo'lkaga urilishni qayd etishni to'xtatadi. Barcha radarlar oldida majburiy ogohlantirish belgilari paydo bo'ladi va endi tunda avtobus yo'laklari bo'ylab yurish mumkin. Bonus: tunda ham tig'iz bo'lgan kunduzgi tirbandliklarga xalaqit bermaslik uchun yo'l ishlari faqat kechalari amalga oshiriladi. Universitetlarni o'z brendlari bo'ladi. O'zbekiston Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi universitetlarni brendlash bilan shug'ullanishni rejalashtirmoqda. Loyiha doirasida har bir oliy o'quv yurti o'z identifikatsiyasini ishlab chiqaradi. Noyob logotip va brend to'plamlari kiyim-kechaklardan tortib suvenirlargacha. Shuningdek, universitetlar o'zlarining yulduzli bitiruvchilari va taniqli o'quvchilari haqida media kontentlar chiqaradi. Nima deb o'ylaysiz, bu oliy ta'limning nufuzini oshiradimi? Issiq, juda issiq. Kuni kecha O'zbekistonda ob-havo ekstremal bo'ldi. May oyining anomal issig'i so'nggi 170 yildagi harorat rekordini yangiladi. Bundan tashqari, poytaxtni to'satdan chang bo'ron qoplagan. Shundan so'ng shahar havosi sog'liq uchun zararli bo'lgan. Lekin hammasi ortda qoldi. Joriy haftada shimoliy g'arbdan sovuq front kirib kelmoqda. Demak, bizni o'zgaruvchan bulutlar kutmoqda va kunduzgi harorat nihoyat pasayadi. O'rtacha +36 gradusdan yuqori bo'lmaydi.